2004-yil 5-may erta tongda ikki baliqchi bolalari bilan o'z qayiqlarida Virginiya shtatidagi Tig'iz vaqt nomli ko'rfazga baliq ovlash uchun chiqishdi. Ko'rfaz Qo'shma Shtatlardagi eng katta ko'rfazlardan biri hisoblanadi. U orqali 17,5 mil uzoqlikdagi ko'prik o'tgan. Kemalar yurishiga mo'ljallangan kanallar uchun ikkita tunnel ham bor. Baliqchilar ov uchun joy tanlashgach, langar tashlashdi va qarmoqlarni olishdi. Erkaklardan biri qayiq yaqinida katta qora jomadon qalqib turganini ko'rib qoldi. Baliqchilar uni suvdan chiqarib olib, ichidagi narsalarni ko'rmoqchi bo'lishdi. Jomadon og'ir va tashqi ko'rinishidan yangi edi. Erkaklar bu yuk ko'prik orqali o'tgan yo'lda yo'qotilgan yoki kemadan tushib qolgan deya taxmin qilishdi. Baliqchilardan birining o'g'li esa uning ichida xazina yoki boshqa qimmatli buyumlar borligiga ishonardi. Uni ochishga qaror qilindi. Uning ichida katta qora axlat paketi bo'lib, unda qandaydir bir yirik buyum o'ralgan edi. Bola paketni yirtdi va shu zahoti dahshat ichida jomadondan uzoqlashdi. Paket ichida bir juft erkak oyoqlari yotardi. Erkaklar darhol jomadonni yopishdi va 9 bir-biriga qo'ng'iroq qilishdi. Qo'ng'iroqqa javoban patrul xizmati xodimi keldi va hayratda qolgan baliqchilardan jomadonni olib ketdi. Topilgan jomadon va undagi inson tanasi bo'laklari mahalliy aholi o'rtasida shov-shuv uyg'otib yubordi. Barchani bir savol qiynardi. Bu kimning tana qoldiqlari va tananing boshqa bo'laklari qayerda? Ikkinchi savolga javob o'zini uzoq kuttirmadi. 2004-yilning 11-mayida birinchi jomadon topilganidan 6 kun o'tgach, Virginiyadagi plyajlardan birida talaba qiz axlat yig'ishtirayotib, suv bo'yidagi qum ustida katta jomadonga ko'zi tushib qoladi. Qiz uchun uning ichida nima borligini ko'rish qiziqarli tuyuldi. U jomadonni ochganida katta qora qoplarni ko'rdi. Ulardan esa ayniy boshlagan go'sht hidi dimog'iga urildi. Vahimaga tushgan qiz darhol politsiyani chaqirdi. Jomadonni inson tanasi qoldiqlari bilan Norfolkdagi sud tibbiyot ekspertizasi idorasiga olib kelishdi. U yerda jomadonda noma'lum erkakning boshi va tanasi yotganligi aniqlandi. Bosh tibbiyot muassasasi belgisi tushirilgan adyol bilan o'ralgan edi. Ekspertlarning omadi chopdi. Boshning yuz belgilari yo'qolib ulgurmagan, shunchaki uzoq vaqt suvda bo'lganligi oqibatida shishgandi. Bosh va gavdadan o'qlar va ular oqibatida orttirilgan jarohatlar topildi. Taxmin qilinishicha, aynan shu o'limga sabab bo'lgan. Sayyohlik mavsumi yaqinlashar va Virginiya plyajlarida sayyohlarning soni kun sayin ortib borardi. Inson tanasi bo'laklari solingan jomadonlar haqidagi yangiliklar odamlarni qiziqtirardi. Hamma taxmin qilardi. Yana jomadon topiladimi? Uni qayerdan topishadi? 2004-yilning 16-mayida 3-chi jomadon topildi. Mahalliy baliqchi Tig'iz vaqt ko'rfazi yonida baliq ovlayotib, qayig'i yaqinda suzib yurgan katta qora jomadonni ko'rib qoldi. Jomadon uzoq vaqt suvda bo'lganligi bois, unda mikroorganizmlardan tashkil topgan o'simta qoplamalar paydo bo'lgandi. Erkak jomadonni qayig'iga chiqarib oldi. U katta qora axlat paketiga o'ralgan erkak kishining son va tos qismini ko'rdi. Baliqchi shu zahoti politsiyani chaqirdi. Politsiya oldida baxtiqaro erkakning shaxsini va unga nima bo'lganini imkon qadar tezroq aniqlash vazifasi turardi. Eskizlar bo'yicha rassom topilgan bosh fotosuratga qarab noma'lum erkakning portretini chizdi. Uni ommaviy axborot vositalarida e'lon qilishdi. Isqvorlar tomoshabinlardan birortasi o'zining do'sti yoki yaqin kishisini tanib qolishiga umid qilishgandi. 2004-yilning 16-may kuni Susan Rice ismli ayol televizor orqali Tig'iz vaqt ko'rfazda topilgan inson tanasi bo'laklari solingan jomadon haqidagi yangilikni ko'rib qoldi. Unda noma'lum erkakning portreti ko'rsatilib, uning shaxsini aniqlashda yordam so'rab murojaat qilishgandi. Susan Rice va uning eri John bu portretda o'zlarining do'sti Bill Maguire'ni tanishdi. Rice va Maguire oilalari anchadan buyon do'st edilar va ko'p muloqot qilishardi. Bill Melanie ismli ayolga uylangan edi. Juftlik 2 yosh go'dakni tarbiyalab, voyaga yetkazardi.
Susan şu zahati yok Melanie'ye qo'ng'iroq qilib, uning eri hozir qayerdaligini so'radi. Melanie erining qayerda ekanligini bilmasligini, ular bir necha kun oldin janjallashib qolishgani va eri uydan unga noma'lum bo'lgan tomonga chiqib ketganligini aytdi. Susan'ga telefondagi so'zlashuvdan Melanie erining u va bolalarini tashlab ketganidan unchalik xafamasdek tuyuldi. U erining qayerda ekanligidan ham unchalik xavotirda emasdi. Susan Rice shu zahoti yoq Bill'ga o'zi qo'ng'iroq qildi. Biroq javob bo'lmadi. Shunda u: "Bill, agar senda qandaydir muammolar paydo bo'lgan bo'lsa, bizga qo'ng'iroq qil" deya yozma xabar yubordi. Biroq Bill qaytib qo'ng'iroq qilmadi. Er-xotin Rice'lar javobni kutib ham o'tirmay, 2004-yilning 21-mayi kechqurun Virginia Beach'dagi politsiya bo'limiga Korfazdagi erkakda o'zlarining yaqin do'stlarini tanishgani to'g'risida murojaat qilishdi. Bo'limda Squar Korfazda topilgan noma'lum erkakning fotosuratini ko'rsatdi va John Rice ishonch bilan undagi o'z do'stini tanidi. Susan va John ko'rsatma berishdi va o'z do'stlari to'g'risidagi barcha ma'lumotlarni aytishdi. Squar olingan ism va familiyani politsiyaning ma'lumotlar bazasiga kiritdi. Va bu ismdagi shaxs 1980-yilda avtomobilni ehtiyotsiz boshqarganlikda ayblanganligini aniqladi. İşte uning barmoq izlari ham mavjud edi. Ular jomadonda topilgan odamning barmoq izlari bilan mos tushdi. Shu tariqa isquvarlar noma'lum kishining shaxsini aniqlashga muvaffaq bo'lishdi. Bu New Jersey shtatining Woodridge shahrida yashovchi 39 yoshli Bill Maguire edi. Birinchi jumboq yechilgandi. Endi esa aybdorni topish lozim edi. Birinchi navbatda isquvarlar Bill Maguire'ning shaxsiy hayotini o'rganishga qaror qilishdi. Uning xotini Melanie 1972-yilda tug'ilgan bo'lib, New Jersey chekkasida yashab voyaga yetdi. Melanie maktabni a'lo baholarga yakunladi va o'qishni universitetda davom ettirib, psixologiyani o'rgandi. 1994-yildan u hamshiralar maktabida o'qiy boshladi. Va maktabdagi o'qish pullarini to'lash uchun New Jersey'dagi mahalliy restoranda ofitsiant bo'lib ishlay boshladi. U ayni shu restoranda 8 yillik flotdagi xizmatidan keyin kompyuterlarni o'rganish uchun maktabga qaytgan Bill Maguire'ni uchratgan edi. Bu paytda Bill uylangan edi. Biroq Melanie bilan uchrashuv hammasini o'zgartirib yubordi. Melanie bilan tanishuvdan bir necha oy keyin Billning nikohi ajrashish bilan yakun topdi va ular rasman uchrasha boshladilar. 1999-yilda bu juftlikning to'ylari bo'lib o'tdi. Melanie to'y kuni chiroyli oq ko'ylakda baxtdan yashnab ketgan edi. Bill esa o'zini aqldan ozgudek darajada sevadigan qizga uylanayotgan edi. Juftlik New Jersey'ning aholi zid joylashgan qismi Weir Bridge'dagi ijaraga olingan Townhouse shaharchadagi uyga ko'chib o'tdi. Bill mahalliy kollejga axborot texnologiyalari sohasi yo'nalishida ishga joylashdi. Melanie esa New Jersey'da taniqli bo'lgan bepushtlikni davolash klinikasiga ishga kirdi. Melanie shunchaki hamshira emasdi. U o'zini butunlay sevimli ishiga bag'ishlagan edi. Mijozlar uni juda yaxshi ko'rishardi. U juda ham g'amxo'r va e'tiborli edi. Ular turmush qurishganidan bir yil o'tgach, Melanie va Billning birinchi o'g'illari tug'ildi. Va uning izidan ikkinchi o'g'il ham dunyoga keldi. Ikkinchi farzand tug'ilgach, juftlik 4 kishidan iborat bo'lgan oilalarga mos keladigan yangi uy haqida o'ylay boshladi. Har ikkala turmush o'rtog'ining ham martabalari oshib borganligiga qaramay, ularning daromadlari unchalik katta emasdi. O'sha paytlarda turar joy narxlari shtob bilan o'sib borar va Bill daromadining boshqa manbai qimorga e'tiborini qaratdi. Bill Maguire Atlantic City'da qolib ketadigan odat chiqardi. Bu AQShning shimoliy sharqida joylashgan New Jersey shtatidagi o'zining kazinolari, qimor o'yinlari, qumli plyajlari va savdo markazlari bilan mashhur bo'lgan shahar. U ketma-ket yuta boshlagan paytlarida o'zini o'ta omadli deb bilar va bir oyda bir necha bor o'ynash uchun kelardi. 2004-yilga kelib Bill $500,000 ortiqroq qiymatdagi uy uchun birlamchi to'lov qilishga yetarli bo'lgan pulni to'play olgandi. 28-aprelda juftlik yakuniy hujjatlarni imzoladi va bir oy ichida yangi uyga ko'chib o'tishni rejalashtirishdi.
Ammo 48 soat o'tar o'tmas hammasi birdan o'zgardi. 2004-yilning 30-aprelida Melani Maguire oilaviy ishlar bo'yicha sudga keldi va eriga nisbatan taqiqlovchi sud buyrug'ini talab qildi. Bu hujjatga ko'ra, Bill nafaqat xotini, balki bolalarga ham yaqin yo'lay olmasdi. Sud majlisi davomida ayolning ta'kidlashicha, oldingi kecha er-xotin o'rtasida janjal chiqqan va u mushtlashuv bilan tugagan. Melanining so'zlariga ko'ra, Bill yangi uy ular uchun juda qimmat ekanligini aytib noligach, uni e'tiborsiz ona deya ayblagan. Billning ta'kidlashicha, u choyshablar solinadigan qutida antistatikni qoldirgan va uni bolalar topib olib og'izlariga solishlari hamda bo'g'ilib qolishlari mumkin edi. O'zaro tanalar mushtlashuvga aylandi. Shovqinga juftlikning 2 yashar o'g'li chiqib keldi. Melani o'g'lini olib vannaxonaga kirib yashirindi. Yopiq eshik orqali Billning xona bo'ylab yurganini, buyumlarni yig'ishtirib uydan ketayotgani haqida baqirganini eshitdi. Shundan so'ng uyga kirish eshigining yopilgani eshitildi. Bill narsalarini yig'ishtirib uydan ketganidan bir oy o'tgach, Virginia politsiyasi Nyu-Jersiga keldi. Melanini politsiya bo'limiga taklif qilishdi va isquvarlar erining o'limi haqida xabar berishdi. Virginia politsiyasi boshqarmasi xodimi Ray Pickelning keyinchalik aytishicha, erining o'limini eshitgan Melani hasrat chekkandek ko'rinardi, ammo ko'z yoshlari yo'q edi. U erining o'limi sabablarini ham so'ramadi. Agar biz kelmaganimizda u erini qidirmasdi ham. Isquvarlar Melanini so'roqqa chaqirishdi. Keyingi kuni ayol bo'limga so'roq berish uchun ikkita advokat bilan keldi. Birinchisi uning nikohini bekor qilish ishi bilan shug'ullangan advokat. Ikkinchisi esa jinoyat ishi yuzasidan advokat edi. Isquvar bilan suhbat davomida ayol 3 hafta mobaynida erini ko'rmaganligi va undan biror bir xabar ham eshitmaganligini ta'kidladi. U ajrashishga ariza berdi va uyni sotuvga qo'yib, o'zi yangi kvartiraga ko'chib o'tdi. Shu bilan birga Melani erining kiyimlarini axlat xaltasiga joylab, do'stining qarindoshiga berib yuborganligini ham xabar qildi. Isquvarlarning "Eringizni nega qidirmadingiz?" degan savoliga Melani o'zining ajrashish ishi bilan shug'ullanayotgan advokat erining yo'qolganligi to'g'risida ariza bermaslikni maslahat berdi deya javob qildi. Isquvarlar unga erining tana bo'laklari topilgan jomadon suratini ko'rsatishdi. Avvaliga Melani o'zida bunday jomadon yo'qligini, keyin esa yodiga tushganini aytdi. Ha, unda shunaqangi dizaynerlik jomadonlari kolleksiyasi bo'lgandi. Melani ulardan biror marta ham foydalanmagan va shu sababdan ham ularni eslamagan. Shundan keyin ayol kutilmaganda Isquvardan erining mashinasi qayerdan topilganligini so'radi. Isquvar hali uni topishmaganini aytdi. Ushbu savol Isquvarlarni juda sergaklantirdi. Ayoldan uning fikricha erining mashinasi qayerda bo'lishi mumkinligini so'rashdi. U darhol Atlantic City'da deb javob berdi va shu zahotiyoq erining qimorga oid jiddiy muammolari borligini qo'shib qo'ydi. Uning o'ylashicha, Bill xavfli odamlar bilan bog'lanib qolgan va bu eri uchun so'nggi oqshom bo'lgan. Shu kuni kechqurun politsiya ilgari er-xotin birga yashagan uyni tintuv qilish uchun keldi. Bu vaqtga kelib esa Melani bolalar bilan ijaraga olingan townhouse'dan ko'chib ketishga ulgurgandi. U yer bo'sh va top-toza edi. Yangi uy ham bo'm-bo'sh edi. Tintuv hech qanday natija bermadi. Isquvarlar ayolning so'zlariga ko'ra erining buyumlari berib yuborilgan odamni topishga qaror qilishdi. U kishi topilgach, Billning Melanidan olingan buyumlarini politsiyaga ko'rsatdi. Berilgan buyumlar hali hanuz axlat xaltasida yotardi. Buni ko'rgan isquvarlar ushbu axlat xaltalarining o'ldirilgan Bill Maguire'ning tana bo'laklari o'ralgan xaltalarga shubhali darajada o'xshab ketishini payqashdi. Shu bilan birga, jomadonlarning biridan topilgan tana qismi tibbiy belgi tushirilgan adyol bilan o'ralgandi. G'alati tasodifga ko'ra, marhumning bevasi aynan shunday adyollar ishlatiladigan shifoxonada hamshira bo'lib ishlardi. So'roqdan 2 kun o'tgach, Billning jasadi dafn etish uchun xotiniga topshirildi. Melani xayrlashuv marosimini uyushtirmadi. U erining jasadini momiyolab, tezda ko'mishlarni buyurdi. Dafn etish jarayoni juda tez o'tdi. Ko'plar hatto marhum bilan vidolashishga ham ulgurmadi. Keyinchalik Melani buni pul mablag'larining yo'qligi,
endi u ikki bolali yolg'iz ona ekanligi hamda bunday xarajatlarni uning cho'ntagi ko'tara olmasligi bilan izohladi. Bu vaqtga kelib isquvarlar Billning mashinasini topish ilinjida Atlantic City'ga kelishdi. Uni juda tez topishdi. U jarima maydonchalaridan birida turgandi. Mashina saloni benuqson darajada toza edi. Mashinaning yon qutichasidan kuchli tinchlantiruvchi ta'sirga ega xloral gitratli shisha idishcha topildi. Bill Maguire Nyu-Jersida o'ldirilgan deya taxmin qilinayotganligi bois ish bilan Nyu-Jersilik isquvarlar shug'ullana boshlashdi. Chunki bu ishni ochishda ularning imkoniyatlari ko'proq edi. Nyu-Jersilik isquvarlar ishni asosiy gumon ostidagi shaxsdan Melanie Maguire'dan boshlashdi. Uni uzluksiz kuzata boshlashdi va telefondagi barcha suhbatlarni eshitishni yo'lga qo'yishdi. Bu chora-tadbirlar natijasida isquvarlar Melanie'ning sirlarini bilib olishdi. Ma'lum bo'lishicha, u anchadan buyon Bradley Miller ismli erkak bilan ishqiy munosabatda bo'lib yurgan. U Melanie hamshira bo'lib ishlayotgan shifoxonada doktor edi. Aniqlanishicha, Miller oilali bo'lib, ular o'rtasidagi ishqiy munosabatlar Melanie ikkinchi farzandini kutayotgan va tug'ruqdan oldingi ta'tilga chiqishni mo'ljallab turgan chog'larda boshlangan. Sevgilisining so'zlariga qaraganda, ayol Millerni juda yaxshi ko'rgan. Melanie o'zining intervyulardan birida aytishicha, eri o'zining qimor o'yinlariga mukkasdan ketganligi sabab o'ta jahildor va zolim bo'lib qolgandi. Ko'pincha alamini undan olardi. Ikkinchi farzand tug'ilgandan keyin esa ular o'rtasidagi munosabatlar butunlay sovidi. Bradley Miller eriga nisbatan anchayin g'amxo'r va unga ko'proq e'tibor qaratardi. Bularning hammasi uni o'ziga maftun etdi va u o'zini to'xtata olmadi. Politsiyada ayni shu munosabatlar jinoyatga sabab bo'lganligini taxmin qilishdi. Isquvarlar doktor Miller bilan gaplashib ko'rishga va Melanie'dan telefon orqali haqiqatni bilishda yordam berishini so'rashga qaror qilishdi. Melanie'ning sevgilisi ko'p o'ylab o'tirmay bunga rozi bo'ldi. Belgilangan kunda Miller Melanie'ga qo'ng'iroq qildi va agar birga bo'lishimizni istasang, Billga nima qilganingni ayt dedi. Bunga javoban ayol, men aybdor emasman, men hech narsa qilmadim dedi. Melanie Maguire xuddi sevgilisi bilan bo'lgan suhbatdagidek o'zining boshqa yaqinlari bilan suhbatlarida ham erining o'limiga umuman aloqasi yo'qligini uqtirardi. Melanie'ning do'stlari politsiyaga yangi bir ilinch hadya qilishdi. Aniqlandiki, Bill uydan ketganini ertasiga ayol Atlantic City'ga borgan. Isquvarlar uning bu safaridan ko'zlangan maqsadni aniqlamoqchi bo'lishdi. Melanie erini topmoqchi bo'lganligini aytdi. Mehmonxonalardan birining yonida Billning mashinasini topadi va undan o'ch olish uchun uni boshqa Flamingo nomli mehmonxona yoniga ko'chirishga qaror qiladi. Hamma ayolning yolg'on gapirayotganini tushunib turardi. Aslida u o'zidan gumon qilinmasligi uchun erining mashinasini qoldirib ketgandi. Flamingo mehmonxonasi kuzatuv kameralaridagi yozuvlardan hech narsani ko'rib bo'lmadi. Shunga qaramay, politsiyada azador bevani qamoqqa olish uchun yetarli bo'lgan ko'pgina shartli dalillar mavjud edi. Bill Maguire jasadi bo'laklarining 3ta jomadonda topilishidan 13 oy o'tib, 2005-yilning 2-iyunida Melanie Maguire qamoqqa olindi va unga ayblov e'lon qilindi. Melanie Maguire ustidan sud ishi 2007-yilning 5-martida boshlandi. Bu Melanie o'lgan eri Billga qarshi taqiqlovchi sud buyrug'ini taqdim etgan kundan qariyb 3 yil o'tgach sodir bo'ldi. Himoya marhumni qimorbozlikka mukkasdan ketgan, mafiyaga aloqadorlik ehtimoli bo'lgan kishi sifatida tanishtirdi. Melanie'ning advokatlari shuningdek ayblovchi tomonda faqat taxmin va shartli dalillar mavjudligiga e'tiborlarini qaratishdi. Sudda ayblovchi tomon Melanie Maguire erining o'limida to'la javobgar deya bayonot berdi. Buni quyidagi dalillar isbotlaydi. Bill yo'qolganidan 2 kun o'tiboq oilaviy masalalar bo'yicha sudga murojaat. Ayblanuvchi sudga taqiqlovchi sud buyrug'ini olish uchun emas, balki o'ziga himoya yaratish uchun murojaat qilgan. Bill yo'qolishidan 3 kun oldin Melanie 38-inchi kalibrli to'pponcha sotib olgandi. Marhumning tanasidan xuddi shu kalibrdagi o'qlar topilgandi. Billning boshini adyol bilan o'rashgandi. Kriminalistlar Melanie ishlayotgan tibbiy muassasada shu kabi adyollardan foydalanishlarini aniqlashdi. Keyin ayblovchi
Melanie'nin bu işki alakası borligini doğrudan doğru ispatlovchi dalillerini taqdim etdi. Axlat uchun xaltalar. Ekspertlar Bill tanasi bo'laklari solingan axlat xaltasi va ayblanuvchi erining buyumlarini solgan axlat xaltasi bitta o'ramdan olinganligini aniqlashdi. Shuningdek, yo'llardagi kameralarning 2004-yil 3-maydagi yozuvlari to'plamiga ko'ra, Melanie tunda qo'shni Delaware shtatiga borgan. Unga tomon yo'l esa aynan tig'iz vaqt ko'rfazdagi ko'prik orqali o'tadi. Ayblovchi tomonning taxmin qilishicha, ayblanuvchi Billning tanasi solingan jomadonlarni ayni shu paytda ko'prikdan uloqtirgan. Melanie bu ayblovlarni inkor qildi. Uning ta'kidlashicha, bu shtatda sotuvdan soliq olinmaganligi bois mebel xarid qilish uchun borgan. Sudda ayblanuvchi o'zini xotirjam tutdi va hammani o'zining aybsizligiga ishontirmoqchi bo'ldi. Biroq sud va uning maslahatchilariga taqdim etilgan isbot dalillar hukm chiqarish uchun yetarli bo'ldi. Aybdor uni umrbod qamoq jazosiga hukm qilishdi. O'ziga chiqarilgan hukmni eshitgan Melanie yig'lab yubordi. U oxirgi daqiqagacha sudni o'zining aybsizligiga ishontiraman deb o'ylagandi. Er-xotin Maguire'larning bolalari Bill oilasi qaramog'iga berildi. Melanie Maguire o'zining qamoq muddatini o'tab kelmoqda va hali hanuz o'zining hech ham aybi yo'qligini ta'kidlaydi. Siz qanday fikrdasiz? Erini o'ldirishda ayoli aybdormi yoki bu ishga mafiya aralashganmi? Javoblaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Yanada ajoyib videolarni tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, Expert Media ilovasini yuklab oling. YouTube'ning qat'iy qoidalariga ko'ra, ba'zi bir videolarni biz bu yerga joylay olmaymiz, ammo ilovamizda barchasi mavjud. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Ko'rishguncha do'stlar.